Ya assalomu alaykum. Do'stlar, sizlar chaqirmayapsizlarmi? Mana bugun bolalar bilan piknik qilgan chiqdik. Sayrga sekin shahrichani bosib, shasha qilib bir tabiat qo'ynida o'tiraylik deb. Mana atrof juda ham zo'r joylar ekan. Nariga tomonlardan ko'rsataman. Shunaqa. Bir bolalar bilan dam olib shashlar pishiradi, piknik qiladi. Artidan birida. Mesela ona. Atrof. Yo, odetski, satak. Yo, qayerlik. Ha, nima qiyot bor? Yo, qayerlik. Bu tarlas Рамзан, тут, короче, говорят разные чувства. Я не знаю, честно говоря, мне кажется, тут, не знаю, короче. Ну, наверное, стоит, да, все-таки это же Америка. Ну, сейчас говорят, в Америке не так все гладко. Bu normalni ko'ra topish o'zi qiyin ekan. Ha. Ko'ralar bor, hali Walmart'da. Turibdi-lar, barbekyu pishiradi. Ha, shunaqa. Nima turib yuribdi? 19 dollar. Ya, 4 burchak, 5 dollar. 19 dollar mana bu. Anovi kattanisi bor ekan. Yana o'rtasi. Voy, bilmayman. Parti qiladigan ko'ralar bor ekan. Voyagimi? Ha. Omay. Ey, bro. Parti hali parti qiladigan 20-30 kishilik parti qiladigan ko'ralar bor. 500-600 turib dedi. Qarsa 300 dollar. Nima? Bari kila? Ha, mana ana. O'zingiz tashlang. Tashlang, tashlang. Bo'lmoq, ular shat turib kelmagan. Nalar boshlaydi. Ha, ko'tashlang. Salomon oling. Ana. Shunaqa joylarda bular piknik qilishar ekan. Sharoit vaqti zo'r ekan burada. Cola, Mountain Dew. No. Nima sana? Qo'shqin.
Nima deyman, qanaqadir partiya qilishyaptimi deyman. Kalonkalar bilan. Assalomu alaykum. Mana sizga shunaqa tak o'zi joylar ekan. Chiqib YouTube ro'yib ketmasam bo'ldi. Xo'p, hozir qayerdasizlar deb savol berib qo'yishingiz mumkin. South Carolina North Myrtle Beach tamas. Uylari deydi. Tosh bog'lasiz deyapti-ku. Mana yana tosh bog'i. Yana bitta tosh bog'i. Bechara üstü dizayn boshga tushdi. Koko-Kola'nın reklamasını kötü kaldı hazır. Soru katkan ne birlikte? Şarşıydı bana ikinci parti eski etti, bolla bası yaptı. Peki takı zor çok boşuna. Bana happy birthday buraya. Happy birthday. Fantastic.
crazy, right? Yeah, wild though, sometimes she bites. She chases my feet and bites my feet. Come on. She'd be in trouble. She'd be biting. She tries to bite the back of my heel here. Oh, when I'm in the house, she won't let me walk. She's all over my feet. Do you train her with a stick? You can give it to her. She's got one at the house for my other dog. It's about this long. Mm-hmm. And about that fat. My other dog used to carry it. She carries it now. Get that sticky, girl. Amy, get the sticky. Not the hand sticky. Throw it on the crowd over there. Go get it. What? Pick it up. She won't bring it back to you, though. Go get it. It's out. Hey, pick it up. Come on. Come on, like this. Come here. Amy. Hey. Emily. Sit. Emily. Uh-huh. Yeah, when she's not excited, she'll sit. Nope. Yeah. Come on. Amy. Сейчас есть танцы. I see you.
Ana o zaşting kameraga yopishtirganda ichida chanqirib qolgan ekan. Bula tozalayman, tozalayman, ana ketmaydi. Tozaladingmi? Ha? Yo, ana nima tayyorlab qolib ketibdi. Zaştingda. Izi. Zatlo. Mashinani mening-ku. Sekin aka ne oluyor bu arsa ya? Bolla. Lekin rahmat ya hammalarga. Addusi. Nasıl maza? Adam maza. Allah. Tamam, sen sekin videoda montaj bu YouTube joylasiga. Sonra kolları var. Because I'm in New South Ocean Drive, Lake. Atel, I can't hold it again. Come on, kechki salqinda ishlashlikdan keyin ishlashlikdan qilib yeb okeanda olib ketyapti. O, mashinada bir ekan. Kichkina kamerada videoga ololmayapman chunki iPhone kamerasi zaishni qo'yganimda ichiga chang kirib qolgan ekan. Pickup truck. Shamol kuchligi bo'lyapti-yu. Ha, shamol qattiq bo'lyapti.
kamera da özüm video almamayım ha. Çünkü formalı hem yok. Krasovski adamı. Thank you.
машина да ити турып туле екен. Кәвәдә чыкмады. Привет, привет. Привет, hello, hello. Привет. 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 Қайттық енді. Біз Американы кімі? Америкеде үйлер қойғанмын, бірінші таш болды. Мына, осы машина қойған гараж. Екінші таш үй. Дейтен үсімін зор еңі? Эмили. نسلار تشکی تو رلیم نسلار تشکی تو رلیم قزان لا استیوغه قزان لا استیوغه دیم باشن استیوغه بله کمر ده اوکی چی باره دنیا سن تا قیمز یا امک بچیمز دنیا سن تا قیمز یکی امکی بچیمز من آرست تکوی سیدن چه بولی اپ سیدن آرزیمز Welcome to McLean Park. 5 yaş, 12 yaş. City of North Myrtle Beach. Parks and recreation point. Oof, terlab ketdim ha. Issiq juda ham issiq. Ana sekan piknikdan qaytyapmiz. Bolalar bilan.
Ne kadar endi? Mana uyga ham kelib oldik. Bugun zo'r kun bo'ldi, doğrusu. Akalar bilan dam olib, piknik qilib, makan oldiga o'tib. Endi bitta muammo bor, mana shu qolgan videolarni montaj qilib YouTube'ga joylash kerak. Mana do'stlar, bugun o'sha bolalar bilan dam olishga chiqib, piknik qilib, shashlikni pishirib, o'sha qolgan videomni montaj qilishga bugun vaqtim bo'ldi va bugun o'zida inshaalloh montajini tugatib YouTube kanalimga joylayman. Demak do'stlar, YouTube kanalimga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin va albatta video yoqqan bo'lsa like bosinglar, kommentariya qoldiringlar. Inshaalloh sizlar bilan keyingi bir masalan manfaatli videolarda ko'rishingizda sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.